Mana hurmatli aloqa.uz kanalimizning obunachilari, bu yerda mana qato sigirlar bo'lib qo'yilgan, ayrimlar sotilgan. Mana tushyapsizlar mana qatorlashib sigirlar mana turibdi. Ayrimlari sotib olingan, ayrimlari sotilmoqda. Bozor o'zini avjiga chiqqan. Bizning aloqa.uz kanalimizga obuna bo'ling, like bosing. Biz esa sizning fikr va mulohazalaringizdan kelib chiqqan holda yangi videolar tayyorlashda davom etamiz. Ana endi mana qo'chqorlarimizga o'tdik. Mana hammasi chori qo'chqorlar ekan. Ularni narxini 2.5-3 million atrofida baholayaptilar. Mana semizligiga, ozg'inligiga qarab, dummalariga qarab mana dummalar 10 kilo mana dummasi bor mana shularda. Mana bularini ham 10 kilodan ortiq mana dummalari bor. Mana shularni 3 million so'mdan biroz kichikroq, ozg'inroqlarini mana 2.5 million so'mdan baholayapti ekan. Ha, bozor qancha so'rayapti siz aytganingiz bilan? Bozor 2.5 million, 3 million so'rayapti. Shu atrofiga? Ha. O'zlaringiz undan ham qimmat aytyapsizlar. 4 million deb turibmiz endi. Ha, 4 million so'm qaysi birini 4 million so'm mana bitta ayting qaysi biri bittasi? Mana. Qani? Bo'yni baylanib. Mana bo'yni bog'langan ekan mana. Mana shunisi mana 4 million so'mga mana baholabdilar mana. Mana shuni 4 million so'm deb turibdi ekanlar. Mana katta chori qo'chqor mana desa mana chini ochib ko'rmani deb turibdi ekan. Qaysi biri mana? Qaysi? Mana uni sanama. Yo'q, mana bu qo'chqorimizni mana 3 million 300 ming so'mga so'rabdi ekan. Qo'chqorni ham demak, qolganlari shu atrofda hammasi mana katta-katta qo'chqorlarimiz, chori qo'chqorlar hammasi 2.5-3 million atrofida baholangan. Qo'y go'shti qanchadan bo'lyapti? 50 ming, 52 ming bo'ladi. Qo'y go'shti mana bugungi bozorimizda mana kelib, shu bugunga kelib mana 50-52 ming so'mdan baholanibdi. Mana bu qo'chqorlar qanchadan go'sht qilar? Mana 4 million deyotganlar. 4 million deyotganlar, qancha go'shti bor mana shularni? 70 dan oshadi. 70 dan oshki 70 kg go'sht qiladigan mana qo'chqorlarning narxi mana bozor tomonidan 3 million 300 mingga baholangan. Mana go'shtni narxi 50 ming 52 ming atrofida buni hisoblab olish imkoningiz mavjud. Endi bular sal azoroqdir, mana ozg'iroqlar. Mana bu yerda eng sara mana bozorda qo'chqorlar turibdi ekan. Bo'ldi mana egalari mana akamiz aloqa.uz kanaliga obuna bo'lasiz. Bo'ldi mana akamiz tushirib qo'ydi. Qolmang, qanday o'zimizda shaharlik zimlar. Nima qarang? Ha, ayting. YouTube'ga kirajini tiyasiz. YouTube'ga mi aloqa.uzdan ko'rasiz. Bo'ldi. Men bittirganman, sotish kerak. Bo'ldi, nomeringizni ayting, yozib qo'yamiz. 91. 91lik. E, 97lik. 97lik ayting. 632. 632. 78. 78. 83. 83. Xohlagancha qo'chqor toy berasiz. Manzilni ayting. Manzil Chiroqchi tumani, Chiyal jamoat shirkati xo'jaligi. Bo'ldi, Chiroqchi tumani, Chiyal jamoat xo'jaligiga murojaat qilsak, mana shu nomerga murojaat qilib, istalgancha chori qo'chqormi, qanaqa bo'lsa hammasini topib bera olasiz. Okay. Topib bera olar ekanlar bu. Bo'ldi aka. 3 milliondan deyapsiz, mana bozorda mana 2 million so'mdan so'rayapti ekan bizni. Ana buni qancha dedi xullas mana? Ha? Bor, 2 million deng. Mana bunisi ham xuddi shunday mana 2 million so'mga baholanibdi. Aka, bu qancha go'sht qilyapti taxminan? 45 kilo go'sht qilayotgan mana 2 million so'mga baholanibdi. Yuqorida aytib o'tdik, 50 ming 52 ming so'm qo'y go'shti bu. Sarg'idimi tushirasizmi mana sarg'ini? Qani? Shunga bir tushirib qo'ying. Voy, tushirish ham gapmi? Voy, reklamaga olasizlar har hafta bizlarga birinchi buyurib olinglar, tavakkal olaverasiz. Gap yo'q aka, mana bo'ldi. Boy bo'lib ketaylik. Gap bo'lishi mumkin. O'zim olib ketaman shu qo'chqorni. 5 million so'm mana akani qo'chqorlariga o'z salom aytib qo'ying aloqa.uzga mana. 5 million so'mga baholabdilar mana qo'chqorni. Qancha go'shti bor aka buni mana? 165 kilo.
Buyog'i hazirlashmi 120 kilo deyapsizmi? Ha, 120 kilo. Mana 70 kilo bu. Dummasini o'zim men. Demak, qancha so'rayapsizlar o'zi buni? 5 million 600 ming so'm qilyapti. 5 million deyapsiz. Sizni o'zingiz aytgan gapmi bu? Sizchi? 3.5 million. 3.5 million so'mga so'rayapsiz, ha? Ha, demak bilmayapsiz 3.5 million. Mana bozorda eng oliy qo'chqor ekan. To'xtab turing buni. Reklamasiga boshiga olib qo'ymasam bo'lmayapti buni, ha? Men uni hammani. O'tinga. Necha yoshda? Yoshini ayting, buni ko'rsating tishini. 4. Bu 4 qo'chqor ekan bu. 65-70 kg go'sht bu bu. Ha? Shuni atrofiga maqlab qop ketdik shu bugun. Hafsiz nima deyman, hafsiz bot. Mana akamiz o'zlar. Odam mana bu qo'chqorni chiroyliligidan, basavlatidan. Mana bu o'zi ham bir 20 kilo dummasi bor, ha buni. Tuyoqlari ham zo'rg'a turibdi, ha? 20 kilo chiqadi, deyapti mana yonimizdan akalar ham. Xo'p, mayli, boshqa qo'chqorlarga o'tamiz. Million so'mdan deyapsiz qo'chqorlarni. Chori qo'chqorlarmi? Hammasi 3 millionmi? Mana bu yoqda ham qo'chqorlarimiz turibdi. Sizning qo'chqoringiz qancha? 2.5 Mana bu qo'chqorimiz mana 2.5 million so'm ekan. Mana bu qo'chqorlarimiz mana 3 million so'm. Yoshi nechiga bu qo'chqorlarning dummalari ham? O'zi ham 10 kilo, 10 kilo dummalari bor ekan-a buni. Polvonchamda turingchi. Mana keyingi qo'chqorimiz mana dummasi. Xullas mana 3 million so'mdan baholab turibdilar. Ha, aka siz 3 million deysiz. Bozor qancha so'radi o'zi biladi. Sotildi 3 milliondan. 3 milliondan sotildi. O'zi qancha deb turibsizlar buni? 3.5 dan deb turgan akalar, mana shu qo'chqorlar bittasini buni chiroyli chiqaring. Hech ko'rinmaydi. Bog'langanmi? 3 million so'mdan sotilibdi bu mana. Ha, aka. 17 dan deyapsiz. Mana keyingi qo'zi qo'chqorlarimiz 17 dan, ya'ni 1 million 700 ming so'mdan. Ha, qancha so'radi akajon bozor? Bozor 1 million 400 ming so'mdan baholabdi bularni. Nechta olib keluvdi shu bugun? Ha? 12 ta. Bigoz 12 tami? 12 ta olib keldingizmi, hali sotmadingizmi? Ana endi sotish arafasida turibdi ekanlar. Bilmayapsizmi, xolos 14 ga. 14 ga mana berayotganlari yo'q. Yosh qo'zi qo'chqorlarimiz mana. Uni dummachalari yaxshi, yaxshi qarab boqib qarasa, aka qo'chqorlar ko'pmi? Qo'chqorlar ko'pmi? Og'lasangiz nomer ayting, telefon nomeringizni yozib qo'yamiz. Mayli, akamiz anaqa qilmadilar. Mana akamizni o'zlari kim ko'rsa, bilsa, mana bemalol murojaat qilishlari mumkin. Yosh qo'zi qo'chqorlarimizning narxi xullas 1 million 700 ming so'm baholabdilar. Nechiga bo'lsa? Mana xuddi shuni yonidagi, bu ham qo'zi qo'chqorlarmi, yosh kattami? Qo'zi qo'chqorlar, keyingi qo'zi qo'chqorlar mana buni egalari buni mana 1 million 600 ming so'mdan baholabdi bu qo'zi qo'chqorlarimizni. Bularda ham bozor yuqoridagi qo'chqorlarga o'xshab 1 million 400 ming so'm baholabdi. Mana akalarimiz mana berishmayapti. Mana dummachalari hali mana yosh qo'zi qo'chqorliklari mana bilinib turibdi. Hop. O'tgan akajon to'xtaysizlar, ha? Hop. Tomonga o'tib olamiz. Mana orasida ham yosh kattaroq qo'chqorlar borligi mana sezilib turibdi. Chekini beringiz, chekin. Beramiz, chekini gaplashdingizmi? Ha, chekini gaplashing. Farruq. Mana hamma joyda Farruq ismli yigitlar ko'p, mana oddoshlar chaqirish holatlari kuzatilib turadi. Yaxshi.
Demak, mana bir qator nechta bega? 15 ta savolig'imizda 1 million 300 ming so'mdan sotilibdi mana. Olmaysanmi pulni? Sotdim ishim bor. Sotdim. Bir joyga shuni 13 ta, ya'ni 1 million 300 ming so'mdan sotilibdi mana. Siyos savolig'lar. Bo'g'ozlari ham bor edimi? Hammasi bo'g'oz. Videoga olib. Ha. O'tib bo'lmaydi aka, akajon o'tib. Demak, bo'ldi. Yegasi iloji yo'q, tushmasa bo'ladimi shuncha anam qilgandan keyin, to'g'rimi? Kanishnida ana aka bir joyga sotyapsiz. Aka ko'pmi bu qo'ch qo'ylardan, qo'chqorlardan? Nomer ayting agar murojaat qilar sizga. 200 ta bor. Ya ayting, nomer aytingda. Nomer ayting mana 200 tadan ko'p bo'lsa. Mayli, akangiz nomerini ayting dedim. Aka telefon ishlatmaganlar xuddi menga o'xshab. Mana. Bizni hech kim tanimasin. Bir joyga sotildi. Xullas, qolgan 1 million 300 ming so'mga hammasi bo'g'oz, yosh. Mana sovliq. Qo'ylarimiz. Ha, qo'yray. 1 million deyapsiz, so'raysiz. Bo'ldi mana, obunachilarimiz so'raydi sizga. 5 ming ta obunachi mana. Demak, 2 million so'mdan deyapsiz-a, qo'shqorchilar. Yosh qo'zi qo'chqorlar bilan, qarang, yoshligi. Yosh qo'zi qo'chqorlar. Qo'chqorlar bo'g'oz bo'lmaydi-ku, ya? Yo'q, mana egasi. Yaqa kel. 2 million deyapti ekanlar, mana 1 million so'raganlar ham bor ekan. Qancha deyapsiz bozor xullas? 1 milliondan bilar. Bir joyga 1 milliondan nechta turibdi bu? 10 ta. Demak, 10 tani bir joyga so'rabdi, bilmabdi mana 1 million so'mdan. Bir joyga chopal nima? Chopal nima? Mana ana yopilsin prosa. Nimasini aytasiz? Ey, bu qayerga chiqadi? Aloqa nuqta o'zidan ko'rasiz. Aloqa nuqta ko'rasiz Rossiyada. Ha, internetda. Rossiyada men ko'raman. Necha yosh aka? 1 yosh. 1 yoshli mana qo'chqorchi. Mana akamiz o'zlari. Xo'p, xullas qancha so'radi aka? Buni shuni g'urin qilaylik. 1 million 300 qildi. 1 million 300 ming so'mga bilmadizmi? Demak, mana bu 1 yoshli qo'chqorchani 1 million 1 million 300 ming so'mga bilmabdilar. Aga shuni siytadi. Mana bu ona bola. Qo'yida mana 22 ga 2 million 200 ming so'mga uni sotilibdi. Ana onasi. Ana bu bolachasi. Ha, bolachasi nima? Sovliqmi, anavimi? Bolachasi mana qo'chqorchi ekan. Xullas, 2 million 200 ming so'm ona bola. Akamjon. Mayli. 5 yarim ga mana shu ikkalasini mana olib ketavering, olib ketavering mana. Uni olibdilar mana mana ikkita. Ikkovi 5 yarim ming, ikkovi 5 yarim. Millionga mana akalarimiz xalaqit beryapti, shuning uchun mayli. Chiqib ketyapti ekan. Hozmi? Buni keyingi buni bo'g'oz savloq. Egalari 16 1 million 600 ming deyapti ekan. Bozor 1 million 200 mingga so'rabdi. Huzur hurmatli obunachilarimiz, adashib ketish holatlari kuzatilyapti, chunki turtib o'tishlar ko'p bo'ladi. Bo'g'oz ekan, ha? Bo'g'oz hech mana 2 million so'mdan keyingi savollar. Bozor qancha so'rayapti? Aka, bozor 16 dan so'rayapti ekan. O'ting aka, mana o'tiring. Demak, bilmabdi ekanlar. Mana bu yerda mana 10 ta turibdi, hammasi bo'g'oz. Ana buni yonida ham mana yosh. Bular qanchadan dedizlar o'zi? Qo'chqormi bu? Qo'chqor savdo bo'ldi aka. Qanchadan bo'pti ekan? Yunglari olingan, chiroyli kisralik. 1 million 180 dan bo'ldi aka. 1 million 180 dan bir joyga olib ketdi, ha mana qo'chqorlardan hozir o'tib ketdi mana. Ana endi bo'ldi, yunglari olingan ekan. Mana buni egalari mana bo'ldi ko'rinyapsiz. Mana bu savdolarimiz davom etamiz. Mana bo'g'oz savdolarimiz 1 million 600 ming so'm baho bergan mana bozorimiz. Mana o'zlari. O'zlari 2 million so'm turgan joylari. Bu yerda mana 10 ta turibdi. Hoppa. Mana o'sha savdolarimiz bu tomondan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu mana savdolarimiz haqida gapiryapmiz. Boshlaymi? Xuddi to'yga o'tdik.
Ketma ket. Chiroyli kana bo'lib turibdi mana. Sovliqlarimiz mana. 2 million so'm ekan. Qancha? Bizda gurungimiz tugab qoldi. Mana 2 million so'mdan baholaganlar. Mana bozor qancha so'radi amaka bular? Bozor har xil so'rayapmiz. Boya bir 14 deganda bo'lishga bittasini. Demak, bozor har xil so'rayapti ekan. Har xillardan bitta narximiz bu 1 million 400 ming so'm baholaganlar. Mana ayrimlar mana bularini 1 million 400 ga bermas. Eskeray mana. Bularni mana qimmatroq mana hammasi har xil aytilar. Shu o'rtacha shu 2 million so'mdan baho berganlar. Hammasini bir joyga 10 tani 1 million 400 ming so'mga so'ragan ekan. Yuqoridagi fikrga oydinlik kiritib o'tdik. Mana bu ikkita totding buni. Mana endi egiz qo'zichoq tuqqan mana qo'yga o'tamiz. Mana ikkovini bolachasi. Qo'chqorchalami? Ikkov ham qo'chqormi? Ikkov ham mana qo'chqorcha ekan. Voy buni. Har kuni chulmiryapsiz, nima qilasiz? Shuni aytaman mana. Ha, shuni. Turing baqqa. Demak, mana bu uni onasi. Ana qancha deyapsiz bu? 2.5 million so'mga mana baholabdilar. Yana bozor so'rayapmi o'zi? Qancha so'rayapsiz? O'zining ishi tugani bo'ldi. Bozor 2 million so'mga so'rayapti. Mana avval uni 2 marta tuqqan ekan, 3-chi tug'ishi ekan. Faqat egiz tug'anmi? Faqat mana bu qo'y egiz tug'adi degan. Ularni berganda egiz ham turadi, 3 ta ham tug'ib beradi. Mana balasi nima? Mana qaysi birinikida edi bu? Shunikimi? Har biri alohida 2.5 danmi? Har biri. Ha. Har biri 2 million so'mda baholangan. Nima bu? Qo'chqorchami, sog'liqmi? Ha. Sog'liqmi, qo'chqorchami? Sog'liq ekan, mana har biri 2 million so'm. Bunisi? Bunaqa ham. Nechtasi? Bunisiniki ham sog'liq mana, buni bolachasi mana. Ana. Xullas, bozor qancha deyapti bular? Sizlar 2 million desangiz. Ha, sizdan. Ya, biz aytaveramiz-da, siz qancha aytganini ayting. Ya, men so'ramayman, men so'rayapman. Men so'rayapman aka mana. Ayting, bozor qancha so'radi? Hali bozor so'ramabdi mana. Mana o'zi mana bo'g'oz-bo'g'ozligan mana qo'ylarimiz, sovliqlarimiz mana tug'ib olib kirishni boshlabdi. Qancha deyapsiz buni? 18 deyapsiz. Mana birinchisini ayting birinchi. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz sovliq. Bunisini qancha deyapsiz? 16 deyapti ekanlar. Mana bunisi mana sog'liq, mana bolachasi bilan. O'ting. Bunisini 18 deyapti ekanlar. Bolasi nima, hukchami? Urg'ochi ekan, urg'ochi. Ha, sizning narxingiz bozor qanchadan so'radi bularni o'zi? 13.5 so'rayapti. Mana buni sog'liqda 13.5 so'rayapti mana. Bo'g'oz ha? Buni suchi mana buni. Bozor 15 million, xo'p, 1.5, uzr adashib ketdim. 1 million 500 ming so'm so'rayapti ekan mana bolasi bilan birgalikda. Mana keyingisiga o'tdik mana. Keyingisi mana 2 million 300 ming so'm deb turibdilar. Bolachasi mana qop qara mana qo'chqorcha ekan. Qo'chqorcha. Mana bu onasi. Nechinchi tug'ishi bu, amaka? 3-chi tug'ishi. Mana ona qo'ydi o'zi. Bozor qancha so'radi bularni? Bozor 2 million qildi. Demak, bozor 2 million so'mga baholabdi. Keyingisi mana ona bola qo'y. Mana bolasi qo'chqorcha ekan. 1 million 600 ming so'm yopdilar mana yilinlarini mana. Xo'p.
Xullas, ona bola 1 million 600 ming so'm. Man. Bolasi Qo'chqorcha. Ana keyingilari sog'liqlarimiz 1 million 200 ming so'm deb baholab turibdilar. A? Hammasi mana uchovi ham egiz tug'adigan mana qo'ylar ekan, sog'liq qo'ylar. Bo'g'ozmi? Qonni o'zi osilib qolibdi-ku. Bo'g'oz ekan. Mana bunisi ikkita egiz bolasi bor ekan. Uyda qoldirib keldingizmi? Uyda qoldirib keldim. Ha, qancha deyapti buni bugun bozor? Bozor qancha so'rayapti buni? Bozor 1 milliondan so'rayapti. Demak, bozor biladi bugun 1 million so'mdan so'rayapti ekan. Bir hafta qarashib dimog'imga cho'kdi. Hurmatli Alocha.uz kanalimizning obunachilari, mana bu yerda qator sotib olingan qo'ylar, qo'chqorlar, ona bola qo'ylar hammasi qatorlashib turibdi. Mana bugungi narx-navolar bilan tanishtirib o'tdik. O'rtacha olganda 1.5 million so'mdan yaxshiroq qo'y qo'zilardi. Qo'chqorlarimizni 2.5, 3 million so'm yuqorida bir qo'chqorni ko'rib o'tdik. 5 million so'mgacha baholanganini ko'rib o'tdik. Hurmatli Alocha.uz kanalimizga obunachilar, yana qayta aytamiz, bizning Alocha.uz kanalimizga obuna bo'ling.